Keling. Qahramonimiz 10 yil bugun ilmiy ish bilan mashg'ul ko'rinadilar. 10 yil nalshi choqda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Selim keling, salomatmisiz, rahmat. Xush kelibsizlar. Shuning uchun bu yilgi benefisimni ijtimoiy tarmoq uchun, albatta televideniya uchun ham qilaman, uni televideniyadan ham beramiz, lekin aksariyat ko'proq ijtimoiy tarmoq uchun ishlamoqchiman. Mana binoimiz orqasi ashetlardan, oynalardan sakrab ham tushardik-da endi. Va mana shu yo'lak mana samandar. Nima bu? Marg'uba go'zal, buni opasi mana sinfdoshim bo'lgan. Otamiz Ruso Hamroqulov shunaqa sodda edilar. Kamtar edilar. Mani tanidingizmi? Men Rustam Hamroqulov bo'laman demaganlar. O'zimga kelib, keyin o'zimni qo'lga olib spitamenni o'ynashi. Men orzuim bor spitamenni o'ynash. Ana kelaman. Molodes. Dang. Mama. Yangi ijodlarimiz bilan ko'rishamiz. Live TV'da uzoqlashmanglar. Hozir men kelishyapman. Xudo xohlasa ijod mahsulotlarimiz bilan sizlar bilan bo'lishamiz azizlar. Assalomu alaykum. Live TV telekanalining qadrli muxlislari. Bugun biz Namangan viloyati Uychi tumanidamiz. Namanganning eng qadrli ijodkori Iskandar Hamroqulovning xonadonlariga keldik. Ko'ramiz qani ular bugun uyda nimalar bilan mashg'ul ekanlar. Iskandar aka. Kelinoyi. Keling. Qahramonimiz 10 yil bugun ilmiy ish bilan mashg'ul ko'rinadilar. 10 yil nalshi choqda. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Selim keling, salomatmisiz, rahmat. Xush kelibsizlar. Biz jamoa bilan sizning uyingizda bugun mehmonmiz. Xush kelibsizlar. Bosh ustiga. Ko'z ustiga. Va alaykum assalom. Biz nimaga tayyorgarlik qilyapmiz? Topik olgani. Topik olgani? Topik olgani. Ha, qizimiz Diyoraxon. Bu kishini bu yil Toshkent davlat yuridik institutini tamomladi va Koreyaga nimaga jo'natyapmiz? Qiziqchining qizi yurist bo'lar ekanda. Ha, bizdan ham bitta yurist chiqsin. Magistraturaga tayyorgarlik uchun, imtihonaga amaliyot bo'lishligi uchun o'zimga ham yaxshi bahonada kursimni o'rganib olaman. Bugungi ob-havo haqida bir gapirib berasizmi? Bugungi ob-havo. Onil nashika, tvoyo. Hopta. Chuvayo. Chuvayo mi? Nima dedik? Bugun ob-havo issiq edilar, men yaxshi dedim. Chunki? Chunki bugun televideniya mehmonga kelishdi. Sizlar tashrif buyurdinglar. Yana ham yaxshi bo'ldi. Yana ham choqda bo'ldi. Tayyorlab, xush kelibsizlar. Xo'p, qizim. Choqda bo'ldi. Dars pasul davom ettiramiz endi. Mehmonlarga qarang, choy qo'ygansiz. Mayli. Xush kelibsizlar. Havo issiq. Ha. Ishga kirib olamiz. Iskandar aka, biz Andijonda Live TV telekanalini ochganmiz. Unda faoliyat olib boryapmiz. Muborak bo'lsin. Ko'rsatuvimizga xo'p deb rozilik berib, bizni mana shunday fayzli xonadoningizda kutib olganingiz uchun kattakon rahmat. Sog' bo'ling. Qolaversa kelinoyimga ham rahmat. Sizga bir qancha savollarimiz bor. Mumkin bo'lsa, ularni albatta beramiz, chunki bu muxlislar sizdan eshitishni xohlagan javoblar. Yaxshi. Iskandar Hamroqulov shu kunlarda qanday ijodiy yangiliklar qilyapti? Ha. Shu kunlarda rostdan ham hozir tayyorgarligidaman men. Ha, birinchi navbatda yurtimizda to'y mavsumlari boshlanyapti. Shuning uchun to'y mavsumlariga ham yangi dastur qilish taraddududaman. Hozir shuning ustida olib boryapman ishni. Ko'rsatmasa natija yaxshi ketyapti va undan tashqari chunki hozir mana ijtimoiy tarmoq rivojlanib, ayniqsa qiziqchilikda aytayotgan narsangiz, haligi tom ma'noda aytganda soddaroq tushunganda tez eskib qolyapti. Qo'shib umr cho'zilaverishi mumkin, lekin qiziqchilikda bitta narsani bir marta aytasizda, u sizdan ijtimoiy tarmoqda eshitib olgandan keyin el xizmatiga borib yana shu narsani aytsangiz, o'zi eshitganman degan joyi bo'ladi-da endi buni. Yangilik bo'lmaydi. Har bitta xizmatlarga borganingizda ham iloji yo'q, ularga ro'parangizda telefonim bilan turadi, ishqiboz boshqa olib turadi.
omadi bo'lmaydi. Shuni hisobiga tez tarqalib ketib qolibdi. Shuning uchun ko'proq oldinga nisbatan ko'proq ishlashga to'g'ri kelyapti. Izlanishga to'g'ri kelyapti. Shuning uchun hozirgi paytda aynan to'y mavsumlariga, el xizmatlariga yangi dasturlar qilish taraddudidaman. Shuni ustida ish olib boryapman va avgust oyining oxirlariga borib rejam benefis qilish. Har yili hisobot o'rnida konsert beramiz-da, endi masalan. Har yili bir martadan, bir yilda bir marta konsert berish rejamda, orzuimda bor. Mana hozircha uzilgani yo'q, lekin 2024 ga hali konsert qilganim yo'q. Shuning uchun avgust oyiga benefis qilmoqchiman. Endi unaqa katta konsert zalida emas. Bu safargisini ijtimoiy tarmoq uchun ishlamoqchiman. Chunki natija ijtimoiy tarmoqda baribir ko'proq yaxshi bo'lyapti qiziqchiga. Chunki kanallarda mana yangi kanal ochilib, sizlar ham hozir bunaqa kanallar ko'payib ketdi-ku endi. Shuning uchun televideniyega nisbatan baribir natija, effekt ijtimoiy tarmoqda yaxshi bo'lyapti-da. Ijtimoiy tarmoqda bir yaxshi narsa ijro qilsangiz, shunda ham o'zi tarqab ketyapti. Agar yaxshi narsa bo'lsa. Shuning uchun bu yilgi benefisimni ijtimoiy tarmoq uchun, albatta televideniya uchun ham qilaman, uni televideniyadan ham beramiz, lekin aksariyat ko'proq ijtimoiy tarmoq uchun ishlamoqchiman. Yangi 2 kun qilmoqchiman, 200 tadan 200 ta tomoshabinga qilmoqchiman. 400 tagina 2 kun. Va asl muxlislar uchun, haligi muxlisni 1000 ta emas, 500 ta emas, 200 ta haqiqiy qaymog'i. O'zingizni fan klubingiz uchun. O'zimni fan klubim uchun, aynan o'zimning muxlislarim uchun. Va butun respublika bo'yicha hali e'lon qilamiz. Xudo xolasa keladiganlar kelamiz. Juda ko'p tezroq qiling kelamiz deganlar bor. Xorazmdan, Qarshidan, Navoiydan, Buxorodan, Surxondaryodan muxlislar bor. Toshkentdan kelamiz deyshapti. Namanganda o'zimizning ona yurtimizda qilmoqchiman. Ochiq osmon ostida qilmoqchiman. Unaqa konsert zallarida emas. Faqat hozir konsert zallarida ham va hozir havo issiq ko'ryapsiz-ku. Soat 4 da 5 da qilib bo'lmaydi. Ichimiz salqin tushgandan keyin qilish kerak. Salqin tushunib oladigan bo'lsangiz 7-8 bo'lib ketib qoladi. Konsertdan keyin uzoqdan kelganlarni qaytib ketishi bor, ularni ham hisobini olish kerak. Shuning uchun sal avgust oyining oxirlariga mo'ljallab turibman rejamda. Va yangilik qilish, faqat yangilik. Men o'zim shunaqa prinsipimiz bor. Orifjon Sultonov bilan badiiy rahbarim bor, Vahriddin akam. Doim yangilik qilish. Mendan oldin bu narsalarni oldin hech kim ijro qilmagan bo'lishi kerak. Uning uchun yangilik qilish uchun izlanishingiz kerak. Qo'shiqchiga, qo'shiqchilarga juda ham ancha qiziqishiga nisbatan osonroq, chunki qo'shiqchiga she'rini yozib beradigan shoiri bor, musiqasini bastalab beradigan bastakor bor, studiyasida ashulasini yozib beradigan studiyalar bor. To'g'ri, hammasini haqqini to'laydi. Lekin qiziqchida bunaqa yo'q-da. Qiziqchida agar kimdir yozib beradigan bo'lsa, u yozib ber, unga berib o'tirmaydi. Kerak bo'lsa, o'zi ijro qiladi uni. O'sha qiziqchi o'zi ishlash kerak. Ko'proq o'zimiz izlanish kerak. Va shuning ustida hozir ish olib boryapmiz. Ko'proq havo issiq bo'lgani uchun to'g'risini aytaman. Kunduzi bilan mana bu bizni taysinimiz bo'ladi. E'tibor bermaysiz. Qizim mana shu mushugi bor. Biznikida mushuk bor. Keyin ko'rsatib qo'yamiz hozir. Cho'chimang. Taysin. Taysin qo'yganmiz otaman. Sal erkaroq, xafa bo'lmaysiz, bu yerga chiqib ketib qopti-da. Ziyon qilmaydi. Odamga ziyon bo'lmaydi. Erkalashadi, xolos. Shunaqa yosh, sal sho'xroq, to'polonchiroq, erkaroq. Qop qora bo'lgani uchun ismini Taysin qo'yganmiz. Xo'p. Mavzudan chetlanmaymiz. Shuning uchun havo hozir ham ko'ryapsiz, issiq bo'lganligi uchun mana bu issiqda yurish ham kerak bo'lsa odamga ziyon keltirib qo'yishi mumkin-da. Ko'proq issiqda kunduzi bilan dam olyapman. Agar ishim bo'lmasa, bo'sh bo'lsam kunduzi bilan dam olaman. Ko'rib turibsizmi, salqin xonamga kirib olaman. Va uyqum kelmasa bari bo'sh yotmayman. Ijtimoiy tarmoqlardan yangiliklar qarayman yoki o'zim mutolaa qilib kitoblarim bor, yodlaydigan narsalarim bor, yodlab, takrorlab yotibman. Kechki paytlari keyin asosan bo'sh bo'lsam, hozircha to'ylar kam, o'sha hovlimda ko'proq repetitsiya. Har kuni deyarli har kuni ish boshlaganman chunki ulgurish kerak, odam ulgurmay qoladi. Agar vaqt qisqa bo'lib qoladigan bo'lsa, qisqa vaqtni ichida baribir qiziqchilikda sifatsiz narsa bo'lib qolish xavfi bor. Sifatsiz.
juda o'zim bachkanaligidan qo'rqaman, juda o'zim siyosiy fikrlardan qo'rqaman. Shuning uchun ko'proq mehnat qilishga to'g'ri keladi. Qiziqchilikdan natija 15 kunlik natijaga qaraganda 1 oy, 1 yarim oy, 2 oy ishlangan natija ancha quvvatliroq, saviyaliroq chiqadi, yaxshiroq chiqadi. Shuning uchun oldindan ish boshlaganmiz. Hozirgi kunda rosa ishlarimizni avjiga chiqarayotgan paytimiz. Ya'ni individual o'z ustimda ishlayotgan paytim hozirgi kunda ko'proq mutolaa qilib ishlayapman, ijod qilyapman. Ya'ni yangi benefitsga, yangi konsertga harakat va aytib o'tganimdek, el xizmatlariga harakat. Maktabimiz hozir binolari joy-joyda, lekin yangi rekonstruksiyadan chiqdi, chunki bu maktabni biz viloyatimiz hokimi Shavkat Abdurazoqovdan bitirganlar. Mani onam o'quvchisi bo'ladilar. Shu maktabdan chiqqanlar uchun qarang, qandoq hokim o'zimizdan chiqdi va mehr fidoilik bo'lganligi uchun mendan shu narsa qolsin deb turib, maktabimizni shu hali rekonstruksiyadan hokimimiz chiqarib berdi. Ular uzoq bo'lsin, hozir ko'rasizlar, juda chiroyli bo'ldi. Hozirda tushib kelyapmiz, mana bu yo'lakni ko'rib, mana binoimiz orqasi ashetlardan, oynalardan sakrab ham tushardik-da endi. Va mana shu yo'lak tanaffus paytida to'la, bizda Namanganda lanka deymiz. Hozir avlod o'ynamay ketdi. Bunday qilib junga qo'rg'oshim yopishtirib yoki haliga nimalarni qopqoqlarini, limonadlarni qopqoqlarini yopishtirib, bunday qilib tepib o'ynab, to'la mana shu qizlar skakalka yarg'am chuchardi, aspallarga chizib olaman deb o'ynaman deb qilardi. O'g'il bolalar asosan lanka o'ynardi kechda. Nechta tepardingiz? Tepardim, har holda endi kimdandir qolishmaslikka, yutkizmaslikka harakat qilasan-ku endi baribir. 100 ta tepardingiz? 100 ta tepaman, 100 ta hozir ham tepsam kerak. Xo'x. Mana bu futbol maydonimiz, buni yangi rekonstruksiyadan keyin yangi chim maydoni bo'ldi. Buni umrlar uzoq bo'lsa hokimimiz chiroyli qilib berdilar. Buni ortidagi Namangan shahri bo'yicha eng katta futbol maydoni bo'lgan maktablarning ichida. Shuning uchun ko'pincha musobaqalar ham mana shu futbol musobaqasi bizning maktabimizda o'tkazilardi. Hozir ko'ray, bo'g'u, ashu varatada ham turganman, u darvozada ham turganman. Bu darvozadan u darvozaga yugurganman, qancha bolaligimiz o'tgan. Demak, Iskandar Hamroqulovning futbolga bo'lgan mehri mana shu maydonchada uyg'ongan. Mana shu maydonchadan uyg'ongan. Ha. Chunki ashaddiy sinfdoshlarim ham bo'lardi, futbolni zo'r o'ynagan. Mana bu yer hozirgacha ham shunday bo'lsa kerak, 1-sinfdan 4-sinfgacha o'quvchilarni binosi. 1-sinfdan 4-sinfgacha o'quvchilarni binosi. Mana bu yerdagi lineyka deydi-ku aliga. Ertalab kel, bizda lineya majlis bo'ladi. Furbucha hamma sinf turadi. Mana shu yerda turardi ertalabki majlis. Hozir ham menimcha turishar ekan, chunki maydonchani chizib qo'yishibdi bolalar turadigan. 1-sinfdan 4-sinfgacha bo'lganlar turadi. Bo'ladi-da endi lineyka bu yerda ham. Asosiy katta lineyka hozir bu yerda bo'ladi. Katta maydonimizga o'tamiz, hozir ko'rsatamiz. Mana bu sport zalimiz. Konstantin Dmitriyevich degan domlamiz bo'lardilar. Faqat rus o'qituvchilari ham ko'p bo'lardi. Fizkulturadan domlamiz. To'g'ri eshikdan kirsangiz mehnat xonamiz edi, koridor, haliga mehnat darsi bo'ladi-ku. Mana shu mehnat darsida ham ko'p narsa o'rganganmiz. Ustozlardan narsa yasashlarni. Hozir yaqin-yaqingacha ham turardi o'zim uyiga deb yasagan oshxona taxtasi. Sabzi to'rg'ay degan go'sh kesadigan taxta bo'ladi-ku. Ha, mehnat darsida o'zim yasaganim bor. Tor yasaganman, tor. O'yib bosha qilib, to'g'ri oxirigacha yetmagan. Lekin tor yasaganman. Odatda yetmaydi. Oxirigacha yetkizmagan. Mana bu asosiy maydonimiz. Mamda tushuramiz pastdan. Aha. Kaptarlarimiz. O'sha kaptarlarni tutib o'ynarmidingiz? Kaptarlar hozir bola yo'qlik bo'lganligi uchun, bolalar yo'qligi uchun bemalol o'ynab yayrab yurishibdi-da. Xo'p, qarang. Mana bu yerda suvimiz bo'lardi. Hozir bu yerdan olib tashlashibdi. Mana ana shu joyda uzun truba tish bo'yilgan. Hammasidan maktab suvlar bo'ladi-ku, uzun truba va tish bo'yilgan. Mana shu yerdan suv ichardik doim. Dejur bo'lsak xonada paqirda shatdan suv olib chiqib ketardik, pollatalarni shatda yuvardik. Oching ana. Ko'rdinglarmi bizga mana mamlaqa mana suvlar chiqdi, fontanlar, joni sog' bo'lsin. Mana Iskandar va Samandar bo'lgan maktabining asosiy binoimiz bizniki mana shu bo'lgan. Hammasi bitta. Mana
Bolaga to'lib ketadi. Bu 2-chi maktab katta maktab juda ham. Bola soni ko'p. Mana ko'ryapsiz, maktabning o'zi juda katta. Mana shu yer bitta qadam qo'yishga joy qolmaydi. Bolaga to'lib ketardi. Bizda ham mana ha, bizni sinfxonamiz. 13-chi etajni ko'ryapsizmi? Ancha chiqadi. Ancha bizni sinfxonamiz bo'lgan. O'qituvchimiz, xudo rahmat qilsin, Habibulla aka degan domla edilar. Ha, fizikadan dars berardilar, sinf rahbarimiz. Fizika o'qituvchisi edilar. Va bizning sinfxonamiz hovuz et bo'lgan. Xo'p, onamning sinfxonalari mana bu. Va bu 3-chi qavat. Ana shu 3-chi qavat onam dars berganlar, sinf rahbarlik qilib, ona tili va adabiyotdan onam dars berganlar. Maktabimiz, ko'z tegmasin, payzi o'shanday turibdi, yana ham husniga husn qo'shilibdi, chiroyli. Fidoiligimiz bor bayroqlarda ko'ryapsiz. Mana bu endi ko'rib kelyapman hozir mana. Ha, mana bizni mana endi qarang, faqat 2 kishi ko'pchilik ekanmiz. Qarang, kimlar chiqdan biz maktabimizdan. Manalar hokimimiz bugungi kunda Namangan viloyat hokimi Shavkat Abdurazzoqov. Shu kishi bo'ladilar. Shavkat akam 76-yinchi yillar, biz 77 bo'lsak, bir sinf farqi bilan o'qiganmiz. Hozir mana bu Umid opam, Shavkat akamning sinfdoshlari, ular ham 76-yinchi yillar, biz bir davrda o'qiganmiz. O'shanda ham juda a'lochi edilar. Shu Umid opam maktabni qizil diplomga, oltin medalga tugatganlar. Va hozirgi kunda maktabimiz direktorlar. Ha. Hozir o'zlari ham tashrif buyuradilar. Umid opam. Mana Iskandar. Mana Samandar. Nima bu? Marg'uba go'zal, buni opasi mana sinfdoshim bo'lgan. Bu qizimizdir. Bu qizimiz ham hokimiyatda hozir bir yaxshi lavozimda ishlaydi. Ko'z tegmasin. Mana haqiqatdan ham rasmlarimiz. Endi kelib ko'rdim men. Dars jadvallari, ona tili, adabiyot, fizika degan haftalik dars jadvallari bizning paytimizda mana bu yerda bo'lardi. Hozir rekonstruksiya bo'lib, men hozir qayerga ko'chgan bilmadim. Hozir endi kanibulda olib tashlashib kelik. Va mana shu koridorlar, o'qituvchilar xonasi. Esimda bo'lsa, ana o'qituvchilar xonasi. Ro'paradagi xona rasm xona edi, chizmachilik, rassom. Rasmdan dars bo'lardi-ku. Esimda qolgan bo'lsa, qolgani o'qituvchilar xonasi. Mana shu maktabimiz qanday? Juda go'zal, betakror. Yuqorida aytib o'tdingiz, Rustam Hamroqulov siymosi. Rustam Hamroqulovni beixtiyor Samandar Hamroqulov, Iskandar Hamroqulov deyilganda albatta Rustam Hamroqulov eslanadi. Rahmatli otangiz Rustam Hamroqulovni siymosini bir so'z bilan ta'riflab bera olasizmi? Bir so'z bilan ta'riflaydigan bo'lsam, afandi desak ham bo'ladi. O'zining zamonasini afandi. Afandini ko'z oldingizga hamma har xil keltiradi-ku endi. Lekin soqoli bor qilib keltiradimi, soqoli yo'q qilib keltiradimi, peshanasida do'ppida qilib yo sallada qilib keltiradimi? Eshakda tasavvur qiladimi afandini, piyoda tasavvur qiladimi? Qanday tasavvur qilgan taqdirda ham afandini beozor chehrasini ko'rasiz. Afandida g'alamislik yo'q, afandida dilozorlik yo'q. Mana hamma afandini yuz ko'z oldiga keltirsang, o'zicha qanday keltirsa ham afandida bir dilozorlik yo'q. Mana tasavvur qilib ko'ring-a, afandida dilozorlik yo'q, afandida qo'pollik yo'q, afandida birovni haqini yeyish yo'q, afandida birovni ko'nglini og'ritishlik yo'q. Afandi odamlarga yordam beradi. Qo'li tayyor yordam berishga, cho'zishga. Yordam so'ralgan, cho'zgan qo'llarga doim afandi yordam bergan. Tasavvur qiling, afandi shunaqa odam-ku. Afandini hech bir unaqasiga afandi bir kun bunday qilib aytasizmi, afandi qanday aytgan taqdirda ham afandida qo'pollik yo'q. Xuddi shuning singari o'sha davrni afandisi, dadam rahmatli, hozir berganingizdan keyin deb o'yladim, rostdan afandi bo'lganlar. Soddaligi bilan. Afandi sodda. Otamiz Rustam Hamroqulov shunaqa sodda edilar. Kamtar edilar. Afandida kibr yo'q. Tasavvur qilib ko'ringa, afandida kibr yo'q. Albatta. Xuddi shuning singari Rustam Hamroqulovda kibr bo'lmagan.
savlat bo'lgandir, gavda bo'lgandir, chiroyli kiyinishni yaxshi ko'rardilar. Lekin o'sha chiroyli kiyimdagi afandi doim odamlarga yordam berganlar. Men hozirgacha eslaymanki, dadamizni bir 5-10 talab men o'zim ko'rganim, uyiga kechasida ko'chada qolib ketgan odamlarni u ichib olganmi, u millatidan, dinidan qat'iy nazar moshida ketayotir, mana ishoninglar. Borda endi tuzumimizda uchrab qoladi-da endi astanovkada ichib olib yotgan, astanovkani orqasida yotgan odamni ko'rib qolasan, ariqda yotgan odamni ko'rib qolasan-da ba'zida endi hayotda hamma ko'rganda buni endi. Ichkilik shuning uchun qoralanadi. Shuni ko'rib, boshida ketib tashab o'tib keta olmasizlar-da, olib mashinalarga buni tanimaylar. Mashinalarga solib kechqurun xizmatlardan kelayotgan bo'lsa, uyiga olib kelib, yetala olib kirib, kim, aka kim otingiz nima? Hasanboy, Hasanboy kelgan xotin qo'yib alohida bitta joy bo'lardi uyimizda unaqa mehmonlar uchun. Va yotib dam ertalab turib kerak bo'lsa ustidagi kiyimlar abgor bo'lib ketgan bo'lsa, o'zlarini kiyimlaridan berib, kiring aka-ayta bir soqol poqolingizni olib oling deb kirib, yomsa uka deb soqol poqollarini oldirgizib, choy poylarini ichirib, o'sha paytda 5 so'mlik pul katta pul. Biz paytimizdagi bolaligimizdagi sayyuz davridagi bitta 5 so'm cho'ntagiga sop qo'yib, endi bir og'iz gap bor aka yoki uka ha. Ha bu odamlikka, insonlikka uvol qilib yuboribsiz aka. Bu odamlikni isrof qilib yuboribsiz-ku aka. Odam ko'chada yotmaydi aka. Ko'chada hayvon yotadi aka. Mushuk yotadi, kuchuk yotadi, ko'ppak yotadi aka. Bu odam ko'chada yotmaydi. Ko'chada yotmaydi aka. Uyga yetib olingda topa tashlang ish bo'lmasa darvozangiz tagida. Uyda yotmang aka bitta maslahatim. Mani tanidingizmi? Men Rustam Hamroqulov bo'laman demaganlar. Shuni ko'pchiligi dadamizni tanimay ham ketgan kim ekan bu odam debdir. O'zlarini aytmasdilar. Olib chiqib chiroyli kuzatib yuborardilar. Mana xolisona Parvardigor shohid aytayapman. Shuni o'zim 5-10 marta guvohi bo'lganman. O'zim ko'rganim. Shuning uchun qisqa qilib, londa qilib aytadigan bo'lsak qanday ta'rif? Afandi. Afandi dedilar. Onam pichoqlarni uyda pichoqlarni chaqlatib turasiz-da, hamma ham chaqlatadi keyin. Voy pichoqlarni chaqlatib kelib bering menga. Masalan, o'ra ber opke. Deb turib, sochiqqa uydagi bor pichoqni 4 ta bo'ladimi, 5 ta bo'ladimi, 6 ta hamma pichoqni o'ra bersan, olib, mashina bo'pti. Deb chaqlatgani chiqib ketib, yo'qlarda shu bilan kechasi kirib kelganlar. Aka borguncha nechta ulupat bor, muxlis bor, haligilar bilan o'tirib, esdan chiqib ketib, bir haftada ham pichoq chaqlanmagan joylar bo'lganda esdanlardan chiqib qolib, xotiralardan ko'tarib qolib, qolgan odamni kimdir g'amunami yoki akasaligi bilan ergashib ketaverib, keyin oxiri onam o'zlari birga borganlar, mana shunday pichoqlar. O'sha bir hafta qo'shnidan pichoq olib ishlatib turganmizda. Shuning uchun ashunaqa soddaliklari ham bor edi. Dovdirlik demaymizu, soddaliklari ham bor edi, parishon xotirlik ham bor edi. Va afandiga hozir qanday ta'rif bergan bo'lsam, hech kim, masalan, hozirgi kimni bor hayotda Rustam Hamroqulov bilan kim ko'rishgan bo'lsa, o'shalardan so'rab ko'rishingiz mumkin, beozor odam edilar. Til bilan ham ko'ngilni og'ritmasdilar. Hatto gapirib ham yosh bolalarni hali ko'chadagi qovun pochog'i yeb, yo olma yemayotlar shilta bo'lib, kir bo'lib ketgan ahli shilta bolalarni yaxshi ko'rardilar. Juda bolani yaxshi ko'rardilar. Tabiiylikni. Tabii ko'tarib u lo'lini bolasimi u? U kimni bolasi bo'lsa, odamni bolasi bo'lsa bo'ldi deydi. Ko'tarib, pichoqlab, o'pi boshqa qilib bolani yaxshi ko'rardilar. Yaxshi fazilatlari man bir deyarli yomon fazilatlarni masalan ko'ynimga xotiramga ola olmayman. Yaxshi insonlar kim buni ham ko'rsak, masalan dadamizni bilgan insonlar zo'r qiziqchi edi-da, zo'r san'atkordan oldin yaxshi odam edi, Xudo rahmat qilsin. Yaxshi inson edi. Sizlar ana shunday insonni bolalarisizlar uka. Ko'p gapirganlarni eshitamiz va bundan faxrlanamiz, bilasizmi? San'atkor bo'lish, yulduz bo'lishdan ko'ra yaxshi odam bo'lish muhimroq baribir. Shunday san'atkorlarni bilamiz. Televizorda ko'rsangiz yaxshi ko'rasiz, kinolarda ko'rib, ash inson yaxshi ko'rasiz. Hayotda o'zi bilan ko'rishib qolib, bitta muomalada
shunday ko'yingiz qolib ketib qoladigan. Afsuski shunaqa san'atkorlarimiz ham ko'pda bor. San'atkorning farzandi bo'lish mas'uliyati va afzalliklari haqida gapirib bersangiz. Bilasiz, afzalliklari ham ko'p, lekin mas'uliyati hammasidan oshib ketadi. Afzalligidan ham ko'ra mas'uliyatini toshi og'irroq. Afzalligi o'sha san'atkorning farzandi bo'lganligingiz uchun hurmat qilishadi. E'zozlashadi. O'sha masalan bizning otamizga hurmatlari qanday bo'lgan bo'lsa, muhabbatlari qanday bo'lgan bo'lsa, muxlislarini otamizdan keyin ham otamizning orqasidan biz ko'p hurmat ko'rdik. Afzallik otamizning hurmatidan bitmagan ishlarimiz bitadi, bitgan otamizning hurmatidan, u bizniki emas. Afzallik taraflari ko'p. Lekin mas'uliyati, yana aytaman, hammasidan og'ir o'sha narsani ushlab qolish, saqlab qolish. Masalan, bir bozorvoyning o'g'li bir joyda ichib yurgan ekan, yoki bozorvoyning o'g'li bezorlik qilibdi desa, u bozorvoyni bozordagilar tanir, mahallasi taniydi, sinfdoshlari tanir, ozgina qarindosh urug'lari tanir. Lekin taniqli insonni butun respublika taniydi-da, uni juda ehtiyot bo'lish kerak. Fe'l masalasida ham endi hammada fe'l bor, hammada jahl bor, hammada qahr bor, ayrim bir joylarda tishingizni tishingizga qo'yib ketishga to'g'ri keladi. Iloji yo'q. Ya'ni o'zingizni hurmatingiz emas, otangizni sha'nini ehtiyot qilish uchun ham ko'p narsalarda sabr va ko'proq mehnat qilishga to'g'ri keladi. Masalan, hozir menga juda oson emas-da aslida. Chunki men ikkita shaxsni soyasidan chiqishim juda qiyin bo'lyapti. Soyasini ostidan bittasi otamiz Rustamxon, ikkinchisi ukam Samandar. Meni Samandar uchun ham, otamiz uchun ham hurmat qilib, Samandar ukam uchun ham hurmat qiladiganlar bor-da. Ko'proq Samandarni hurmatidan e'zozlaydiganlar ham ko'pda. Shukr, alhamdulillah, nolimayman. Lekin o'zingizni shaxsiy mulkingiz bo'lgisi kelgandek, shaxsiy hurmatingizga ham, shaxsiy o'rningizga ham ega bo'lgingiz keladi-da o'zingizni. Bu juda oson emas. Shuning uchun yo yaxshi ko'z tegmasin, oldin 10 ta odamdan 8 ta Samandar deyotgan bo'lsa, hozir alhamdulillah 10 ta odamdan 5 ta Samandar deyapti, o'sha 5 tasi Iskandar deyishib deb qolishdi. Ko'z tegmasin. Shuning uchun mehnat qilishga to'g'ri keladi. Baribir hali ham o'sha soya ostidamiz-da. Shuning uchun mas'uliyati, men juda ehtiyot bo'lishligim, meni shunda ham Samandarga ko'p o'xshatishadi, voy Samandar deyorishadi ko'pincha. Men qilgan xato nafaqat meni o'zimga, ham otamimizni nomini bulg'ashi mumkin, ham ukam Samandarni ham nomiga putur yetkazib qo'yishi mumkin. Shuning uchun juda ehtiyot bo'lib yurishga to'g'ri keladi. Juda ham. Ukangiz Samandar Hamroqulovni ijodida, yuksalishida hissa qo'shganman deb ayta olasizmi? Hissa qo'shgan joylarim bor, lekin 90% baribir ko'proq o'zini mehnati, men ko'zim bilan ko'rganligimda hissa qo'shganligim. Teatr rassomchiligi oliygohiga Toshkentga birinchi men borganmanda o'qishga. Keyin 2 yildan keyin Samandar borgan. Ungacha men qo'ldan kelgancha o'sha yerda oyoqqa turib, ancha tanishlar orttirib, ko'p san'atkorlarim bilan munosabatim yaxshi bo'lib, o'shanda ham otamizning hurmatidan. Keyin hadagi Toshkentda o'rtakash deydi. To'ylarda suxandonlik qilib davrani olib boradigan to'yni raisini o'rtakash deydi. Samandar borguncha men ancha guruhlar bilan yurib, o'rtakashlik qilib, ancha oyoqqa turib olgan edim va moddiy jihatdan ancha o'zimga kelib olganman, bo'lib qolganman. Shuning uchun Samandar o'qishga borganda kvartirada turardik, yotoqxonada ham xonamiz bor edi, kvartirada turardik va o'sha kvartiraning pullarini to'lash, Samandarning qorni bormi, usti bormi, hamma ustidagi kiyim ipidan ignasigacha ota sifatida men qilganman. Ham ota, ham aka. Ham aka bo'lib, ham ota, ham aka bo'lib kvartiraning pulini ham men to'lardim. Men
Ve toylarga suhandallik kılışga özüm repetisyon kılıp, özüm işlep, o'rgatib, şiirlerini, monolog, masallarını samandarga özüm. Samandar zor suhandan, zor toylarda hem zor showmen. Hazır günde değerli nomer adillerde içine kiradı samandar. Hmm. Bitti özü demeyim ben, kim nomer adımızı şunu yanında bir santimetre kem olmasan turadı. Toylardagi shoumenlikdan, suhandonlikdan. Shuni o'zim o'rgatib, o'zim bilan birga xizmatlarga olib chiqib, samandar stolida yeb ichib o'tirardi. Men davra olib borardim, ko'rib tur deb. Keyin 4-5-chi olib chiqishimdan keyin o'zini chiqartirib men o'tirardim. Mindoqdi, bunga so'z berasan, bosh. Shuni o'rgatib, keyin o'zi asr guruhi o'sha paytda gurullab chiqqan paytida, qurbon bo'laman degan shular bilan chiqqan paytda, keyin asr guruhi bilan ancha yil ijodiy faoliyatini yurgizib, o'zi oyoqqa turib ketdi. O'sha taraflariga, masalan, turib bergan joylarim bo'lgan. Keyin menga ham qarab qolgani yo'q. Lekin ijodini yuksalishida ko'proq samandar bor o'zining mehnati. Masalan, ko'p ichadigan odamni alkogolik deyilsa, ichmasdan tura olmaydi, alkogolik bo'lgan. Samandar ruschasiga trudogolik bo'lib qolgan hozir ham. Ya'ni ishlamasa tura olmaydi, qandaydir nimadir yetishmaydi. Qachon borsam samandarni hozirgi kunda ham ish ustida ko'raman. Yo kompyuterda, noutbukida ochib nimadir ishlayotgan bo'ladi, yo bir sport masalan mashg'ulot qilib turgan bo'ladi. Yo qachon borsam mutolaa, chunki televideniyada ham mana sevimli kanalda ishladi, hozir mana Zo'rtvda ishlayapti. Bir kun, ikki kun oldin mana shu sohani egasiz, ertangi ko'rsatuvlaringizga matnlaringiz bo'ladi, uni qog'ozga qarab o'qib bo'lmaydi, u yod bo'lishi kerak. Shuning uchun o'zi xizmatlardan uzoqdan kelsa ham, charchab kelsa ham, yarim soatga kuchi yetadimi uxlab qolmaslikka, ana shu yarim soatni shu ishga, o'zini ustida ishlashga sarf qiladi samandar. Shuning uchun как aka sifatida duo qilib, xayrixoh bo'lib, motivatsiya sifatida nimalardir yordam bergan bo'lishi mumkin, lekin aksariyatini yutuqlarini 90% egasi baribir o'zi, xudo o'ziga bergan, o'zini himmatni o'ziga berib, mehnat qilishlikni o'ziga berib, shijoat bermasa ham qiyinda, odamda shijoat bo'lish kerak. Odamda himmat bo'lish kerak. Himmat bor odamgina ishlaydi. Bo'lmasa bu juda aslida zerikarlik ish hamda, endi bir narsa yodlab o'z ustingda tinimsiz ishlanish, kasbingni yaxshi ko'rmasang ko'pchilik bo'ldi deydi, zerikdim deydi. Mana sizdan biz ham boshimizdan o'tkazib yotibmiz-ku, lekin shuni o'zingiz, men yodlagan narsa sizni kallangizga kirib qolmaydida singlim. Albatta. Men kechasi bilan yodlab chiqsam-da ertalab siz ayting. Desam siz ayta olmaysiz. Xuddi shuni odam o'zi ishlab chiqish kerak-da, o'zingga o'zing joylashtirib chiqishing kerak. Hamma narsani yod olib boshqa. Shuning uchun samandar tinimsiz ishlaydi, yana aytaman 90%, 95% xudo o'zini sabab chiqargan, o'ziga g'ayrat berib, o'ziga himmat berib, 90% yutug'ining egasi o'zi samandarni. Agar bo'lganda, nimadir bo'lganda edi, ashu qo'shig'ini homiyligini men qilganman, o'sha paytda ashu she'rini men sotib olib berganman deb aytardim. Lekin ro'y-rost gapirdim, nimaga bo'lsam 95% yutug'ining egasi o'zi. Farzandlaringiz kelajagini qanday tasavvur qilasiz? Masalan, o'g'lingiz hozir 3-chi bosqichda talaba. Ha. Tugatdi 3-chi bosqichni. Bilasizmi, men karyera masalasida danda ko'ra qandaydir bir ishni boshini tutsa, bir hamma ota-onaning orzusi bo'ladi. Bir kelajakda bir daromadlik bo'lsa, o'ziga to'q bo'lsa, meni boqsa, baribir iloji yo'q, qarigandan keyin farzandlarni qo'liga qaraysiz. Estafeta almashadi-da baribir. Oldin ota toshigan bo'lsa, ona toshigan bo'lsa, payti kelib endi estafeta almashadi. Bo'lmaydi. Biz o'tiramiz endi. Ular ko'chaga chiqishni boshlaydi. Shuning uchun men ko'proq bilasizmi, karyera masalasini ham bir o'ylab ko'raman. Lekin birinchi o'rinda menga yaxshi inson bo'lsin farzandlarim. Birinchi o'rinda odobi, rahmat olib kelsin. Bir orqasidan bir gap kelmasin. Hozirgacha biz onamizga, men juda xursand bo'laman, onamlarga 2 marta, 3 martalab institutda o'qib yurgan paytimizda bir professor domlamiz onamlarni ko'rib olib, sizga sizni bir daqiqa qilgan mumkinmi? Deb bir professor domlamiz. Mayli domla, sizlar pisal chetga o'tib, sizga rahmat demoqchiman. Shunday o'g'illarni tarbiya qilgan. Mana shu yerda shuncha talaba bor boshqa.
Ben içim geçimden duma geldim. İlahım şu talebelerim ve bizim yuvarlarımız hem sizin farzantlarınızı okşagan olsun. Kendi terbiye kıyansız, kendi üslupta terbiye kıyansız. Terbiye üslubunuz kanaka. Ne manar kıyansız onun için? Kup kitap oku bir gelmiş ya kuprak oturup sohbetleş gelmiş ya katık dur gelmişsiniz. Şunu az yine aitsiz biz geyem, kelinlerge barım aitemiz sizge rahmet. Yatakhanadan ben onam paylap durdular. Çüşkürüm çaldık parafesiz dağılığımla sohbet bu dedi. Şimdi ben çüşsem, oğlum daha kegin dediler. Kızım peşineni bir dediler. Ne hakkında gap gitken bilmiyorum ama bana uğrak peşinem. Mesela peşinem ne yapıyorum? Rahmet bolam. Bana para verdik aşağı rahmet bolam. Hazır mescidde uktuğu için bana şimdi dedi. De. Bu şerefli inersendir bu. Elbette anamızın terbiyeleri bu. Çünkü birinci oranda farzantlarımla kandayı tasavvur kılaman, farzantlarımla imanlık buluşunu cüda arzu kılaman, imanı gibi putur yetmesin. Bunu onu hakkı gibi karamasın. Dil azar bulmasın. Güzel hulk egesi bulsun. Çünkü onam kub tayyilab aytardılar, kanın kulağımızdan koyan ve şu cümlelerini ki uzunuza okup işte kurdu ki ne kadar hak yap yapır yana kirli. Çünkü kitabını kub okuş gereği de bari bazılarını iş gereği. Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem'den din bu ne mi edip soruşken de fakat bir ağız bir cümle söz münem cevap ver. Sen abgegen İslam dinde yapsan bu ne mi bu? İki ağız mı mısın? Bir ağız mı nam? Tarif ver. Mesela din bu medeniyet ve marifet dediğim bu söz. Bitti medeniyet ve marifet. İki de bu kalı yaptı. Yok bir ağız söz mü nam? Dediğimde Resulullah etken herkese hazırlar. Din bu hulktu gerek Allah. Asıl din bu hulk. Çünkü ben farzantlarımla birinci orada hulku güzel buluşunu arzu kılaman. Güzel hulk ege sıfatı da tasavvur kılaman birinci orunda. Ve şu için kuraşamam daim. Kasbı, rızkı o beni kolum demez. Ben rızk topşu ne yapıyorum? Ben 10'ta rızk topşu yolunu örgütkenim bilen 11. yoldan başka yoldan, ben aitken yoldan kemeslik mümkün de, Huda başka yoldan rızk verişi mümkün de, bunu tecrübede kurup kurganımız. Çünkü rızkı beni kolum demez. Onun rızkını boyunca ağan zat var. Lekin meni qo'limdagi narsa uni xulqi, odobi, men borlik paytimda qilib qolishga ulgurishim kerak bo'lgan. Chunki mendan keyin ham ana shu xulq, ana shu odob, ana shu tarbiya menga rahmat jo'natib turaveradigan, menga sovg'a jo'natib turaveradigan, meni yo'qlab turaveradigan, orqamdan savobim boradi. Haligi uzilmaydigan odam o'zi o'lsa ham to'xtamaydigan savob amallari deydi. Suv quduq kovlasa, daraxt eksa odam o'tib ketgandan keyin ham ilm o'rgatsa savob borib yotaveradi deydi-ku. Farzandga ham go'zal odob bersangiz ishlashga har kuni 8 soatga vaqt ajratyapsiz-ku yoki boshqa narsalarga 8 soat, 1 soat, bo'pti ana yarim soat. Bu juda muhim bo'lgan narsa-da, yarim soat odam oilada o'tiribdimi, yarim soat darslik bo'lish kerak. Menikida mana shunday dars ketadi. Kami yarim soat. Şimdi oturup sohbetleşemiz, kızıktırken savunlarına cevap veremem. Kulümden kekençe. Bilmeyelim ki, bilmesek ama oğlum şunu ben bir ustazlardan ya ki etbetlerden bir kitap tutup durup hareket kılamam. Bunun ağzı cevabım yok. Değil, telefon kulüp ustazlarım var benim. Oğlum, oğlum, akalarım var, opalarım var. Şunlardan ben şimdi savalı bul dedim. Onam varlar birinci orunda. Savalıya cevap veremem elbette. Bugün bu mesele ettikeyim. Peki asosan yarım saat, yarım saat bu hanedandayım, o hanedandayım. Tarbiyeviy soat darsi bo'ladi. Go'zalxon, voy, qanaqa hissiyot, hozir to'lqinlanib ketyapman. Bilasizmi, mana bu sahna men uchun eng mo'tabar sahna hisoblanadi. Men uchun ham, Samandar Hamroqulov uchun ham. Albatta. Chunki bizni eng ilk sahnaga chiqishimiz shu yerdan boshlangan. Oltin devor spektakliga parodiya qilganmizda. Qonoqlar va zukolar o'ynardik-da. Hozir ham maktablarda bo'lsa kerak, hozir endi QVZ bo'lib ketdi. Shunda sinflar bilan A sinf, B sinf bilan, V sinf, G sinf bilan o'ynardik. G'olib bo'lgan keyin shuna o'ynardik-da. Shunda Oltin devor spektaklida maliga tosh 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 tosh
Mana shu yerda birinchi o'ynagan sahnam. Bismillahirrohmanirrohim. Voy, mana qara, hozir endi qancha o'zgartirdi, yana ham chiroyli bo'lib ketdi. Mana bu yerdan chiqishimiz bor. Kiyinadigan xonamiz. Shu yerdan chiqib kelay, voy, bilasiz qanaqa men sahnaga chiqmasam u duvorganman, hattoki qo'rqqanimdan shu darajada qo'rquv, hayajon kuchli bo'lganki, yo, lekin chiqib ko'p eslayman, chiqib mana shu yerda bir boshlab ikki nima qilgandan keyin haligi tomoshabin to'la maktab o'quvchi va o'qituvchilar haligi gur-gur qilib ikki marta, uch marta haligi tomoshabin kulgandan keyin haligi kulgu menga dori bo'lgan keyin. O'zi tellab turganingizda kimdir yelpigandek o'zimga kelib, keyin o'zimni qo'lga olib, keyin o'ynab ketganman qolgan. Iskandar aka, yuqorida aytib o'tdingiz, tarix fanini juda ham yaxshi o'qigansiz. Ha. Agar biror bir tarixiy obrazni yaratish kerak bo'lganda, qaysi obrazni yaratgan bo'lardingiz? Men juda ham xohlardim Spitamenni o'ynashni. Men orzuim bor Spitamenni o'ynash. Agar shunday imkoniyat bo'lganda men jon-jon deb bu orzuim hali qaynoqligicha turibdi, hech tark etmaydi meni. O'ynamagunimcha. Shoh jahonni o'ynagan bo'lardim. Shoh jahon obrazini yaratgan bo'lardim, juda ham yaxshi ko'raman. Boburiylar saltanatini, umuman Boburiylar avlodini, shajarasini juda ham qiziqaman, juda o'qiyman. O'qib chiqqanman. Va shunda Shoh jahonni o'ynagan bo'lardim. Agar berilganda Komron Mirzoni ham o'ynagan bo'lishim mumkin edi. Tarixiy shaxslar, umuman tarixiy kinolarda o'ynashni orzu qilaman. Kim bilsin, ajab emas, yaqinda Javohir Zokirovni ko'rib, hukmdor sultonmi nima? Hukmdor Usmon. Hukmdor Usmonda o'zbek aktyorlarini ko'rib, Javohir Zokirovni qoyil xil darajada tan bermasligining iloji yo'q, shunaqa zo'r o'ynab qo'yibdi bir tarixiy shaxsni, qarang. Potensial aktyorlik nimasi baland bo'lganligi uchun chaqirishganda endi. Ajabmas, kelajakda chaqirib qolsa, orzu qilishdan to'xtamaymiz, xudo xohlasa. Agar yana imkon bo'lganda Botuxonni o'ynagan bo'lardim. Juda ham Botuga qiziqaman, chunki Chingizxonni ham o'qib chiqqanmanda endi, So'nggi dengizgacha degan Mir Muhsinni yozgan nimasini o'qiganman. So'nggi dengizgacha shunda Botuga bo'lgan mehrim demayman, ana haqiqiy jangari, ana qanday boshqarish kerak, polkovojis deydi-ku. Va Botuga bo'lgan hurmatim juda cheksiz baland. Agar Botuxonni o'ynagan bo'lardim. Kuchli, juda ham kuchli bir o'tkir obrazlarni aytib o'tdingiz. Odamlar nima uchun yomon bo'ladilar? Menimcha betarbiya lik bo'lsa kerak bu yerda birinchi o'rinda. Tarbiya bilan yomon odamni yaxshiga aylantirsa bo'ladi-da. Tarbiya bilan yomon odamni va shunaqa tarbiya ham qilinadi-ku endi. Qayerlarda o'zingiz bilasiz. Chunki nima uchun odamlar yomonlar? Boshidan tarbiya yaxshi bo'lmaganligi uchun deb o'ylayman. Boshidan. Shuning uchun yaqinda bir jumla eshitib qoldim-da, shunaqangi yoqib qoldiki, yozib oldim. Shunday yozibdi. Oqarib qolmaydi qarg'a cho'milsa. Bukri to'g'ri bo'lar yerga ko'milsa. Egri ham to'g'ri ham yetti bukilib poyinga kelar ekan omading kulsa. Nasihat aytaman do'stim, unutma, yomon odamlardan yaxshilik kutma. Eshakka taqa qoq, u bo'lmagay ot. Yo'lbarsdan yun teksa tulki bo'lar shot. Omading kulganda qarindosh chiqar, o'zing tanimagan yetti pushti yot. Sinalmagan saman otning ostidan o'tma, yomon odamlardan yaxshilik kutma. Iloji yo'q, bu hayot shunaqa. Men o'zimcha aytaman-da, agar hamma yaxshi bo'lganda shu dunyoni o'zi jannatib qolardi deyman-da endi. Hamma yomon bo'lganda shu dunyoni o'zi dozaq qilib qolishi ham mumkin-da endi. Shuning uchun iloji yo'q, hayot shunday. Biz mana shunday bo'lib dunyoga kelganmiz. Boringlar, bir-biringlarga dushmanchilik qilinglar deb Alloh taolo odam bolalarni yerga tushirgan ekan. Otamiz odamni yerga tushirilayotganda qarang, shu gapni aytilgan ekan, bir-biringlarga dushmanlik qilish uchun yerga tushinglar deyilgan ekan. Iloji yo'q, hammani tarbiya qila olmaymiz, hamma yomonni yaxshi qila olmaymiz. Shuning uchun birinchi o'rinda mana shu, agar masala siz aytayotgan savol sizni bezovta qilib qiynayotgan bo'lsa, meni qiynayotgan bo'lsa, unda birinchi o'rinda biz oilamizga, farzandlarimizga mahkam turaverishimiz kerak.
Biz o'zimiz mas'ul bo'lganlarga javob berishimiz kerak. Bizdan chiqmasin shu yomonlar. Bizgacha ko'z tegmasin chiqmadi, endi bizdan keyin ham chiqmasligini, kafilligini qilib ketishimiz kerak. Biz hayotligimizda. Bizdan keyin ham chiqmasligiga biz mas'ulmiz. Bizni mana shunday qilib tarbiya qilgan ota-onalarimiz. Endi estafeta bizda qoldi endi. Biz ham shunga loyiq qilib tarbiya qilib ketishimiz kerak. Be'tibor bo'lmaslik kerak. Menimcha yomonlarni borligi, yomonligini ko'pligi betarbiyalikdan va be'tiborlikdan deb o'ylayman. Boshqa javob yo'q. Iskandar Hamroqulov bugungi kun aktyorlaridan, aktrisalaridan kimni kuzatadi, kimni yaxshi ko'radi? Aktyor aktrisalardan ha? Men havas qiladigan, men kuzatadigan aktyor aktrisalarimiz ko'p. Ko'proq ustozlardan, aktrisalardan kimlar bor? Juda munosabatimiz yaxshi. Nima bilan? Dilnoza bilan, Kubayeva bilan. Juda do'stlik munosabatlarimiz yaxshi. Nimasi? Menga aktrisaligidan ham ko'ra o'sha qizni insoniyligi juda yoqadi. Qanaqa zo'r tarbiya ko'rgan qiz, olima qiz. Hayosi, ibosi shu darajada ufurib turadiki, bir noto'g'ri gap gapirishga, sal qo'pol bo'lsa ham bir sal qichiq qilishga yoki bunday so'zlar ishlatishga odamni o'zi hijolat qiladi-da. Nimasini zo'r ushlaganligidan-da, hayosini zo'r ushlaganidan. Odobi zo'r. Hatto nigohida ham yo'q-da oshcha narsa. Shuning uchun hurmat qilaman, juda ham. Dilnoza Kubayevani hurmat qilaman aktrisalarimizdan. Saida opam bilan juda munosabatlarimiz. Saida opamni kuzataman, Saida Rametova. Ustozamiz Rixsi opam, Rixsi Ibrohimova. Onaxonimiz, ustozimiz. Yodgor opam borlar, Shamsi Qamar opam borlar, aktrisalardan. Aynan, ko'p ko'rgansizlar. O'zlarini hozir ismlarini aytsam ko'zingizga kelmayotgan bo'lishi mumkin ko'z oldingizga. Ibratlanamiz va qoyil qolganligim uchun shularni kuzataman. Aktyorlarimizga keladigan bo'lsak, Murod Rajabovni juda yaxshi ko'rardim. Alloh rahmat qilsin. Xudo rahmatsin. Murod Rajabovni potensialini, aktyorlik potensialini juda ham yaxshi ko'rardim. Ravshan Solihov o'tib ketdilar, xudo rahmatsin. Asosan men kuzatganlar hayotiga va ijodiga va ijrosiga ko'proq. Masalan, televizorni olsam shular chiqayotgan bo'lsa, shu yerda qolaman-da, boshqa kanalga o'tmay deganlarim. Ha, deb o'tib ketadiganlarim ham bor. Iskandar Hamroqulovni qo'rqitadigan yagona narsa nima? Nimadan qo'rqadi? Meni ha, meni qo'rqitadigan juda narsa ko'p. Birinchi o'rinda hamma kabi deyman. Onamni bir gaplari bor-da, "O'g'lim, Xudodan qo'rqib olgin, boshqa hech narsadan qo'rqma", deylar. Muvaffaqiyatsizligidan, ertangi kun qanday kelishidan, ishing bitish bitmasligidan, o'qishga kirish kirolmaslik, ulardan qo'rqma. Bu hammada shohu gadoni boshida bo'ladigan narsa bu. Kasal bo'lib qolishdan qo'rqma. Bu inson garchilik boshida bo'ladigan narsa. Xudodan qo'rqib olsang, bu ashuni o'zi yetadirdilar-da, chunki Xudodan qo'rqsang, ijtimoiy tarmoqdagi noshariy narsalarga qaramaysan. U ko'rib turibdi degan narsa emas, Xudodan qo'rqqanliging uchun bilib turib ham, senda fakt bo'lib turib ham, kimnidir orqasidan gapirmaysan, g'ibat qilmaysan, men ko'rganman shunga, yolg'on guvohlik bermaysan, Xudodan qo'rqqaningdan, kimnidir sha'niga yo'q, noto'g'ri gap gapirmaysan. Tasha yerda yotgan bo'lsa ham, shariat bu ko'rsatmasi bo'yicha pul topib oldingmi, tilla topib oldingmi, Xudodan qo'rqqanliging uchun, "Hoy, mana bu kimniki, mana bu kimniki, kimniki" 3 marta aytasan. Shart olib sotib ketaveradiganlar ham ko'p-ku. Mana shu shuncha Xudo ko'rib turibdi degan narsani mahkam ushladinglar. Birinchi o'rinda nima deyman? Birinchi o'rinda Xudodan qo'rqaman va nazardan qolishdan qo'rqaman. Menga bergan Xudoim taolo inom qilib bergan narsalarni yo'qotib qo'yishdan juda ham qo'rqaman. Shulardan birinchisi, birinchi o'rinda turadigani, meni karyeramdan ham ko'ra, hozirgi nomimdan ham, mashhurligimdan ham ko'ra oilam bo'ladi mening uchun muqaddas bo'lgan narsa. Birinchi o'rinda oilamga putur yetishdan, oilamni yo'qotib qo'yishdan, oilamni nazaridan qolishdan juda ham qo'rqaman. Oila deganingizda eng so'nggi savolim, og'riqli savol. Agar Iskandar Hamroqulovni hayotini film qilib olishsa, uni oila davrasida ko'ramizmi? Menimcha 70%ini ko'rib olmaydi. Hamma qatori men ham uyalaman, men ham xatolarim ko'p o'tmishda.
aytgani uyaladigan. Agar aytsam, muxlislarni ko'yini qop ketadi. Shu ishlarni qilganmisiz siz? 20 yil oldi. Hozir 47 ga kiryapman, lekin aksariyat bir 25 yoshimgacha baribir odamni bir sho'xlik, bir to'xlik davri bo'lar ekanda. Lekin Xudoga behisob shukr tarbiyat qilib qo'yganiga shukr, alhamdulillah. Shuning uchun 40% ni ko'rsatsa bo'ladigan joylari bor, lekin 60% ni yo'q to'polon qilib o'zim ko'rsatgizdirmasdim. Chunki muxlislardan ajralib qolishdan, nazardan qolishdan qo'rqaman. Hozirgi kunda odamlarni ko'rib turibsiz-ku, ijtimoiy tarmoqqa yaxshi narsa qo'ysangiz ham, baribir nimadir deb yozib qoniqmaydigan bitta kamchilik qidiradiganlar ko'payib ketgan. Negativchilar ko'payib ketgan. Shu uchun mana shunaqa bo'lmaganimizga shukr. Kimdir shunaqa kommentariy yozib, negativ yozib ham maza qiladi. Qarang, nimaga maza qilyapsan? Undan ko'ra ko'ylini shod etib, bir yaxshilik qilib, xursand bo'lsang-chi. Yo'q, uni teskarisi ekanda, mana shunday odamga aylanib qolishdan o'zimiz qo'rqishimiz kerak. Shuning uchun yo'q, o'zi shundoq ham yaxshi narsalarimizga shunchalik negativ bo'layotibdi. Temur, ur narsalarda 60% ko'rsat. Menda ham bor. Men ham insonman. Men ham bashar ahlidanman. Men ham odami bolasiman. Meni ham xato qilib qo'yishga haqqim bor. Xato qilsam bo'laveradi degan gap emas. Lekin men ham odammanda, xato qilmaydigan odamni o'zi yo'q. Agar Iskandar yo'q, men umuman 100% hayotimni kino qilib ko'rsatsanglar bo'laveradi desa, unda men kazzob bo'lib qolaman, unda men yolg'onchi bo'lib qolaman. Shuning uchun men o'ylaymanki, bir 60% ni ko'rsatgizdirmasdim. Yolg'onchilik haqida bir gapirib o'ting. Yolg'onchilik, biz boya suratga olishdan jarayondan oldin gaplashdik. Bilasizmi? Yolg'onchi kazzob degandek gapda, tamam. Kazzobni birinchi qiladigan amali hunari yolg'ondan boshlanadi. Yolg'on xiyonat. Yolg'on hurmatsizlik. Yolg'on aldov. Yolg'onda faqat neki musibat, yomon narsalar bo'lsa hammasi bor-da yolg'onda. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilar, yolg'onchi bizdan emas dedilar. Bizni safimizda emas yolg'onchi dedilar. Bu juda jiddiy gapda, bu juda qo'rqinchli gap bu aslida. Bu juda ehtiyot bo'ladigan gap. Safdan o'zingni o'zing chiqarib yuborasan-a? Biroq palonchi, ha, sen safdan chiq deyish shart emas. Yolg'onchilik qilib yolg'on aytyapsanmi? O'zingni o'zing o'shandoq muqaddas bo'lgan, mo'tabar bo'lgan safdan o'zingni o'zing chiqarib yuboryapsan. Rasulullohning safidan. Shuning uchun yolg'onga juda e'tiborli bo'lish kerak, bolalarga ham. Men ham aytaman, farzandlarimga aytaman, hatto hozirki endi urmay qo'yganman. Bir paytlar bolani uradigan davri ham bo'ladi-da endi haligi sho'xlikda. O'shanda ham qattiq urmaganman. Hozir bolalarim katta bo'lib qoldi, hozir ham aytaman-da. So'kishimni bilsanglar ham, meni xafa bo'lib qolishimni bilsanglar ham, dadamni xafa qilib qo'ydim desanglar, mayli xafa bo'lib qolsam bo'lib qolaveray. Bir kun, ikki kun, bir haftada yozilib ketadi, o'rniga tushib ketadi hammasi. Illo yolg'on gapirmanglar. Urushimni bilsang ham yolg'on gapirma. Rost gapir, mayli men uray, kaltaydan qo'qqaydan yolg'on. Yolg'on gapirmanglar bolalarim. Deb yolg'onga ham qattiq turaman. Va bizni ko'rib turganlar ham shu narsani tavsiya qilgan bo'lardim. O'zingizlar bilinglar. Iskandar aka, bizning, ya'ni Life TV telekanalining muxlislariga o'zingizni tilaklaringizni aytib o'tsangiz. Nima deyman, yangi kanal ochilibdi, hali chaqaloq desak ham bo'ladi, lekin xudo xohlasa shunchalik mana o'rmalab qopsizlar. Shunchalik qadam bosib qopsizlar, iloho yurganinglarni, yugurganinglarni ham ko'raylik va parvoz qilganinglarni ham ko'raylik. Life TV kanalini ijodkorlar. Bu juda oson emas, bitta kanalni barpo qilib dunyoga keltirish oson emas. Bir kanal ochilgandan keyin bu dasturlarni to'ldirib berish, bu tinimsiz bu material yetkazib berish bu oson emas. Buni bu kanal ijodkorlari yoki kim tashkil qilganmasa ham odam o'zi uchun qilmaydi azizlar. Sizlar uchun bo'ladi buni. Hammasi sizlar uchun. Tomoshabinlar uchun. Shuning uchun birinchi o'rinda tomoshabinlar ko'payaversin. Fidoi tomosha faqat ko'paysin, ortga chekinish bo'lmasin. Rahmat. Va ijodiy hamkorliklarimiz ham xudo xohlasa boribsin. Juda ham quvondim va orzu qildim sizlar bilan ijodiy hamkorlik qilishda. Life TV kanalining muxlislariga bo'lsa yangi ijodlarimiz bilan ko'rishamiz. Life TV da uzoqlashmanglar. Hozir men kelishyapman. Xudo xohlasa ijod maqsadlarimiz bilan sizlar bilan bo'lishamiz azizlar.